Kollej paytini ham eslayman. O'qituvchim o'rtaga chiqazib qo'yardi meni. Qizlarni chiqazib yorardi xonadan. 17 ta bola, ili 17 ta ili 11 ta. Men o'rtada edim. De, o'qituvchim o'sha gapi prem esimda meni. Mamda o'tiribdi, menga qaramayapti. Tasavvur qiling, siz mansiz. Kurugovoy sizni bolalar o'rab olgan. Qarardi demdi, gapirardi. Oramizda dirdi. Otani tarbiyasini ko'rmagan odamlar ko'pdirdi. Menga qaramayapti. Kak butta bu gap menga tegishli emas, lekin menga tegishli bu gap. Otani tarbiyasini ko'rmaganlarda dirdi. Yengil tabiat bola bo'lib tarbiyalanadi ular. Endi u bolalarni ko'ringlar, orqadagi bolalarni kulishini ustimdan. Nimaga turib ketmagansiz o'sha? Ketganman. Ketganman-da, yig'lamaganman, kulganman-da, xonadan chiqib ketganman-da, koridorda endi shunaqa yig'layapman, endi shunaqa pastga tushib ketganman. Ko'chaga chiqib hushimdan ketganman.